200 gradislik 12 fo atmosferada parda pishiriladi. Razmerlariga keladigan bo'lsak, qanaqa razmerlari bor? 5 xil zavod bilan ishlaymiz. Azizlar, sizlarga mutaxassis Mashhurbek akadan ma'lumotlar olib o'tamiz. Assalomu alaykum. Mashhurbek aka, Muhammad Sodiq. Qartanasiz? Charchamasdan. Aka, sizlar gazablok bo'yicha vodiyda dillaysizlar. Ha, shunaqa. Hamma joyga dastavkalar bor, xudo xolasa. Vodiy bo'ylab dastavkalar bor. Va bepul dastavka ekan, 9 kubadan ko'p xarid qilinsa. Sizlarda endi gazablok har xil turlari ham bor ekan-a? 5 xil zavod bilan ishlaymiz. Hamda no avtoklavli mahalliy gazablok ham bor. No avtoklav ham bor. Hammasidan bor, xullas. Variant uchun hali biz yana to'rishinglar. Bu videoda qaysidir gazablokni yomonlash emas, faqatgina xolisona eksperiment qilishni maqsad qilganmiz. Aka, bu avtoklavning oq rangda bo'ladi. Ha, avtoklavning nima afzalligi bor avtoklavningda? Xo'p, avtoklavni gazablok bilan mahalliy gazablokni solishtirganimizda, birinchi o'rinda bular 200 gradislik 12 fo atmosferada parda pishiriladi. Avtoklavni ichiga kirib, shu yerda pishiriladi. Avtoklavni ichida 12 soat pishiriladi. Shu pishganni hisobiga issiq sovuqni o'tkazmaydi. Izolyatsiyasi yuqori darajada, ovoz o'tkazmaydi. Mustahkamligi shunda. Mustahkamligi ham dahshat. Men o'zim mana ko'pini eksperiment qilib ko'rganman, dahshat. Keyin buni razmerlariga keladigan bo'lsak, qanaqa razmerlari bor? Xo'p, razmerlarimiz 13 xildan ortiq razmeri bor. 10 dan tortib 10 santimetrdan 30 santimetrgacha. Uzunligi 62,5 bo'ladi, buyog'i 25 ga 30, 35 har xil bo'ladi, har xil rang. 13 xil razmer bor. Bir kubasi necha pul? Bir kubamiz 800 ming so'm hozirgi kunda. Bugun narxlar arzonlashi mumkin? Narxlar arzonlashi yoki ko'tarilishi mumkin endi. Siz bu videoni qachon ko'rayotgan bo'lsangiz, o'sha zahoti telefon qilsin. Ha, albatta. Ash paytdagi narxda aytib beradilar. Aytamiz. Endi vodiy bo'ylab dastavka bepul tushirib beriladimi borib? Yo'q, faqat yetkizib beramiz. Xaridorni o'zi tushirib oladi. Keyin buni ustalarchi, mutaxassis ustalar kerak bo'ladi. Agar ustalardan muammo bo'lsa, usta topmasa, murojaat qilsa, ustalarimiz ham bor, topib beramiz, yordam beramiz u tomondan ham, xudo xolasa. Endi avtoklavning gazabloklari ham O'zbekistonda juda ko'payib ketdi. Sizlarda 5 xil zavodda gazabloklari bor. Qaysi biridan desanglar, bor? Asosiy biz ishlaydiganlarimiz eng yaxshi zavodlar bilan birga ishlaymiz, xudo xolasa. Shunaqa, azizlar, sifatiga javob beradi. Biz hozir Shahrixondagi skladdamiz va Shahrixon Andijon yo'nalishidagi Madad. Sizlarniki u yerami? Ha, Temirxo'ja. Ya'ni o'sha yerda, ya'ni Andijondan kelishda ko'rikdan o'tganlardan keyin svetoforda chap qo'lda Madad. Chap qo'lga keldi. Madad keladi. Ular telefon qilganda lokatsiya tashlab beradilar, qayerda? Lokatsiya tashlab beramiz. Bu ko'rib turganinglar mahalliy gazablok, bu esa avtoklavning zavod gazablogi. Ikkalasini farqini sizlarga ko'rsatib bermoqchimiz, xolisona. Qaranglar. Birinchi mahalliy guruh ko'ramiz. Gapio, mahalliy ham yaxshi chidadi. Endi avtoklavni ko'rsatamiz. Bu holatni ko'rib turibsizlar. Hozir endi tepadan tashlab ko'rsatib beramiz. Mahalliy gazablokni tashlang aka. Ehe. Keyingisini avtoklavni tashlang. Mana haqiqiy farq mana shu yerda bilinadi. Endi eng asosiy eksperimentimiz samarangizni qanchalik ushlaydi. Chunki bu yerda ariston u bu narsalar ilinadi, yuqurilgandan keyin shuni ko'rsatib beramiz. Gazablokka 65 kilo yuk ilinsa ko'taradimi yo'qmi, hozir bilib olamiz. Mahalliy gazablokka samarangiz yordamida kirgizib qarab chiqib ko'ramiz. Azizlar, bunga qo'lni o'zini surish kifoya qilar ekan. Bunga endi kirmaydi baribir. Bunga shu samarangiz yordamida kirgizish kerak. Endi osilamiz. Mahalliy gazablokka hozir osilsam baribir yiqilib tushaman ekan. Undan ko'ra ko'rsatib qo'yay. Bo'ldi. 600-700 gramlik yuk bilan bosdim. Endi tak, bunga osilib ko'raman. Bismillah. Ko'rdinglarmi? Mana shunaqa, ko'pchilik buni farqlamaydi. Avtoklavning gazablok nima uchun qimmat bo'lishini sababi mana.